10x smosh narsa okala en full paket bo'ladi. YouTube kanalimizda bugun 10x sizlarga ponsi obzor qilamiz. Xo'p, okala qora rangini tanladim Atilabdan. Chunki qora rangi legenda bo'ldi-ku, 10x ham qora rangi menga yoqdi. Oldi farlarini ko'ramiz, pastli diodlarni ko'ramiz. Oldi ablisovkalari boshqacha chiqarilgan. Lyuki bor, en full paketda domanu lyukli chiqadi bilsanglar. Stoykalari ham ana matvi qora qilingan. Orqalarini ko'ramiz. Orqalarini ko'ringlar, vaqti dahshat gap bo'lishi mumkin emas. Bitta bagajni ochib ko'ramiz. Bagajni kattaliklarini ko'ringlar. Bagaj kattaliklari ham vaqti zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Turbo, 1-2 turbina mana premyeri bo'ladi. Mashinaning yonini ko'ringlar, diskalari takoy lekin. Video o'qotgan bo'lsa, like bosib turinglar. Xudo xolisa salonga o'tirib bitta haydab ko'ramiz. Ishlarini ko'ringlar, laqfarlarini. Hormanglar, yaxshimisizlar? Voy, okala, nima gap? Patti ishlashyapti. Hop, okala, mashina menga yoqdi, yurishlari normalni, zo'r. 214 millionga shu mashina arzidimi? Kommentariyada qoldirasiz. I buni menga ko'proq yoqqan taraflari inomarkalarda bor funksiyalar ko'pi bor ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ponsi avtomat ko'chatildi, pastgan tepagan avtomat bo'lishlar ekan. Kolonkalarning dizaynlari ham boshqacha, Tracker 2 bilan bir xil bo'lib chiqqan ekan. Xo'p. Avto parkovkasi bor. I keyin klimat kontroli ponsi ko'rayotgan bo'lsangiz, ekranli. Bu yerda bespradon zaryadka. Bamu nima deylardi, aka? Tezligini chegara. Ha, bu cruise control bor, i tezlikni bitta ograничениядан oshirmaydigan funksiyasi ham bor ekan. CarPlay bor ekan, eng zo'r taraf menga shuni yoqdi. Kojinni sidenalar. Mana hozir Azbek ekan bilan polni mashinani tezroq qo'yamiz. Mana bu lekin figuralari ham yoqdi. Mashina zo'r, xudo xolisa. Nimasan bo'ladi? Ko'pchilik o'zi bu mashinani kutayotdi, qachon chiqadi, qachon ko'ramiz deb. Mana xudo xolisa men ham ichiga o'tirib endi ko'raman. Kimdir to'lab qo'ygan bo'lsa, xudo xolisa nimasan bo'ladi. Mazza qilib minib yuradigan mashina ekan, hozir yomg'irlarda haydovchilarni tekshiramiz. Yurishlari yumshoq, zo'r. Qani bismillah. Yomg'ir yog'ot hozir Andijonda. O'shanga tezroq haydamaymiz, chunki mana bu yerda strahovkada odamlar turibdi. Mashina zo'r, tortishli ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Birdan daroda aylanib ketyapti. Ham nima deyaptilar? Ma'nodan razor qilmadim. O'shanda o'rtasidan o'tib. Xo'p. Andijonda nimasam test drive-ga mana shunaqa joy qilib qo'yishgan spesialni. Okela, oke. Nima gap? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, oke? Qanaqasi? Charchamayapsizlarmi? Zaftdan o'tirasiz. Aktoriya qilib qo'ying, aka. Bo'ldi, bo'ldi. YouTube ga ketyapsiz, oke? Bo'ldi, gaplashing. Xo'p, tortishi zo'r lekin gap bo'lishi mumkin emas. Hozir bizni bitta surib ko'rdi. Oo. Mashina zo'r, bu yerda endi katta tezlikda yurib bo'lmaydi, chunki anu har xil yuk tashiydigan mashinalar yo odamlar o'tib qolishi bor. Lekin bizni tekshirdi arz ekan bilan 10 sekundda chiqdi. 10 sekundda chiqdi chunki 2 kishi bilan bo'lib harakatlandi u. I keyin 2 kishisiz bo'lsa 9 sekundda chiqadi. Chunki kitobidan o'zi 9 sekund deb yozilgan ekan. Mana bu yerdan silpo zonalarini ponsi ko'rsatyapti. Mashina zo'r. Monitorlari chotki. Pechkani o'chirib qo'yamiz, odam sib ketyapti. Mana bu yerda ponsi okalarimizni hammalik test drive qilib, mashinani abzor qilib yozibdi. Orqani ochaman. Mana tuning house ko'rasan? Mana bu mokri rangini stalnoyini abzor qilishyapti. Bu yerda azgina mashinalar probka bo'lib qoldi. Chunki blogerlar kelishgan, 3D nidan kelishgan, rosa ko'p odamlar kelib, test drive qilib ko'rishyapti. Hammaga qiziq. Lekin mana deflektorlari tak normalni. Mashinaga yana bizni avto tuningdan navrotlar qilsa bo'ladi. Akoprint qilinadigan joylari bor. I keyin kojlar qilinadigan joylari ham bor. Xudo xolisa tuninglarni ham chiqaramiz. 12-si. Sekin bazorni qo'ysa, boshlanib yana bitta ustdan ko'rsatib beramiz. Vatanim qotdilar. Yurmanglar endi.
Mana zadning kameralarini ham ko'ringlar, sensorlari vaqti zo'r, cho'tki ishlot sensorlari ham. Okay, pachti anaqa nima desam bo'ladi, Malibu bo'lib yotibdi. Malibu uni ichlari pon stil bilasiz, komforti. Bitta bari sal menga yoqmadi, chunki orqaroq ekan, keyin abyomi ham kichkinaroq ekan. Bari. Ey gapi. Hoz, hoz, hoz. Okay, men hayda shu. O. Darvoqa qo'yim, qayoqqa qo'yma. Xo'p, okay, videoni tugatamiz. Hozir ozgina pro ko'p qoldi. Video qan bo'lsa like, kommentariy qoldirasizlar.